Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlarga o'tgan darsimiz mavzusi arifmetik progressiyaning dastlabki n a'zosining qo'shindisi. Bu mavzuning asosiy maqsadi arifmetik progressiyaning a'zolarini qo'shindisi tepish kerak. Aytaylik 1 5 9 andikin bizda 13 17 ve şuna o'xshash aytaylik 100 tal a'zo bor. Muş 100 a'zoning qo'shnisini qanday topamiz? Biz ularni bir-birlab o'tirib yoki bir-birlab qo'shib o'ltirmaymiz. Endi bugungi mavzu mushu arifmetik progressiyaning a'zolarini qo'shnisi tepishning o'ng'ay yo'llarini chiqarishni bugungi darsimiz maqsad qildi. Uni bo'lsa qani marhamat. Arifmetik progressiyaning dastlabki n a'zosining qo'shnisining bunday ikki formulasi bor. S n deb belgilaydi. Bu s degan qo'shinda n degan qancha a'zoniki, n a'zosiniki, 5 a'zo bo'lsa 5 a'zoniki. n degan a'zolar soni teng a1 qo'shilgan a n deydi. Birinchi a'zo bilan n'inchi a'zo bo'lingan 2 ko'paytirilgan n. Yana bir formulasi bor. Sn teng 2 a1 qo'shilgan n minus 1 ko'paytirilgan d deydi. Bo'lingan 2 ko'paytirilgan n. Endi bu ikki formula orqali chiqsa hisobimiz birdek chiqadi. Birinchi formula qachon paytimiz? Agar bizga birinchi a'zo oxirgi a'zo ham a'zolar soni berilsa paydalimiz. İkinci formül kaçamız paydımız? Eğer bizge birinci a'zo ayrımı hem a'zolar soni berilse, bu çağda biz ikinci formül arkalı hesaplarını çıkarışa başlayımız. Yani qaranglar, bundaq hesap a n teng 4n qo'shilgan 1 deydi. Mushu arifmetik progressiyaning dastlabki 10 a'zosining qo'shnisi topib, mana s10 degan so'z 10 degan a'zolar soni. 10 ta a'zoning s deganisi qo'shindisi. Demak 10 a'zoning qo'shindisi esa s10 deb yozamiz. 7 a'zoning qo'shindisi s7, 100 a'zoning qo'shindisi s100 deb yozamiz. Demak 10 a'zosining qo'shnisi topmaydi. Oldi bilan biz yashash birinchi a'zoni tep olaylik. Birinchi a'zo tep uchun a1 deymiz, durustmi? Indeksi 1 ni qo'yamiz, n o'rniga 1 ni qo'ysak, barliq n'imiz 1 bo'ldi. Demak 4 ko'paytirilgan 1 bo'ldi. N o'rniga 1 ni qo'yamiz, qo'shilgan 1 teng qancha? Bizde 5 buldu. Yani ayrımı kaçı giden? Ayrımı bu n'nin aldık san kaçı? 4. Demek ayrımımız kaçı giden buldu bizde? 4 giden buldu bana. Ayrıma 4 giden. Yani 10 a'zoni qo'shliq tepish uchun biz ikinci formül paydımız bana. Birinchi a'zo bor bizde. Ayrım bor, a'zolar soni bor. N'imiz qancha giden deganda, n'imiz bu indeks soni qancha? N'imiz shuncha deganda 10. Ketdik. S10 teng kesinsiz zami 2 ko'paytirilgan a1 bizde 5 qo'shilgan n minus 1 da n o'rniga 10 ni qo'yamiz. 10 ni 1 ni yetimiz ko'paytirilgan d deydi. Ayrımı bizde qancha edi? 4 dan bo'lingan 2 a'zolar soni 10. 10 bilan 2 qisqardi 5 dan. Bu 5 ni ko'paytirishdan burun aldı sürtük soni hisoblab olamiz. 2 ga 5 10, 10 ni 1 ni olsak 9, 9 ga 4 36. 36 ga 10'nu qo'shsak 46, 46 ni 5 ko'paytimiz 230 bo'ldi javob. Demak, mana hisobimiz chiqdi. Kelasi bundaq misol 217 312 bo'lgan arifmetik progressiyaning dastlabki 30 a'zosi qo'shnisini toplaydi. Bu yerda qisqartirib yozdim, xabarmala. Yashash. Bu yerda tushunarli bo'ldi. Birinchi a'zomiz qancha ekan? 2.7 ekan. Ikkinchi a'zomiz bizda 3.2 ekan. 2 a'zo berilse biz ayrım tapımız. Ayrım tepish uchun kelasi a'zosidan oldingi a'zoni evitimiz. Yani bize 3.2 ni alamiz 2.7 ni teng bo'ldi qancha? 0.5. Endi bizda birinchi a'zomiz bor, ayrımimiz bor, a'zolar soni bor. Demak s30 deymiz. 30 a'zoni qo'shnisini toplaydi. Teng 2 ko'paytirilgan a1 bizda qancha? 2.7 qo'shilgan tranchada formula n minus 1. N'deki a'zolar soni demek 30'dan alımız 1'ni.
Köpeytilgan ayırma deydi. Ayırma qancha ketadi? 0,15 ketadi. Bölüngen 2 köpeytilgan ezalar sani biz ezalar sani qancha? 30. Demek bu 30 degan sonni 3 deb foydalanamiz. Teng 35 ni qisqartimiz 15. 15 ga surtdagi sonni alib hisoblab olib, andagi ko'paytimiz. 2 ni 2 17 ko'paysa 5,4. Endi biz 31 asa 29, 29 0,5 ko'paytsak bo'ldi bizda 14,5. 14,5 ni qo'shimiz 5,14 ga bo'ldi bizda 19,9. Köpeytimiz bunu 15 ga. Şu çağda bizim cevabı qancha bo'ldi? Şu çağda bizim cevabı 298,15 bo'ldi. Qani undaqda kelesi bir misolni qarashtirib ko'raylik. Qani undaqda bunday misol arifmetik progression 9-chi azasi 6 ga teng deydi. 17 azasining qo'shindisi top deydi. Yani menda birinchi azarim yo'q, ayrim yo'q. Ama azal sani bor. Bu çağda qana qilma. Mush S17 degan formul paylanib yechib ko'ray. S17 degimiz 2A1 qo'shilgan 17 dan 1 ni olamiz. Ko'paytirilgan D ayirmamiz durustmi? Bo'lingan 2 ko'paytirilgan azal sani 17. Yani 17 dan 1 ni olsak, biz qancha bo'ldi? 16. 16 D bo'ldi. Şurada 2A1 qo'shilgan 16 D bölüngen 2 köpeytilgen 17. Yani bölüngen 2 suda her birisini bir-birlep 2 bölünsek bulu. Sürdük san elbette 2A1'dan 2 bölsek A1 qo'shilgan 16'dan 2 bölsek 8D. Bunu tırnakçı yazma köpeytilgen 17 bo'ldi. İfadelayverib, endi bunu öz peçi qaldırıp qo'yma. Endi qaranglar. A9 degan yezib ko'raylik. A9 deganimiz Arifin progression 9 yazısı deyimiz bu birinci yazı qo'shilgan qanchaydi? 8D. Mana 1 ga 8 ni qo'shsak 9 chiqadi. Yoki bu bizning qanchaga tengki? 6 ga tengki. Yani A1 qo'shilgan 8D. Bu yerga qarang, A1 qo'shilgan 8D. A1 qo'shilgan 8D qanchaga teng? 6 ga teng. Demak bu tirnoqning ichiga ifodaning o'rniga bir dilla tugel qancha qo'ysam bo'ldi? 6 ni qo'ysam bo'ldi. Shu chog'da men teng A1 qo'shilgan 8D ni o'rniga 6 ni qo'ysam 6'nı 17 köpeytsem kaç buldu muydu? 102 buldu. Demek 17 azanın qo'shindisi 102. Ben benim kıldım. S17 degenin formu boyunca iç biz aldım. Türlendirip ifadeni bir de qisqartib, ixchamlab bilib, aniki A9'un içilişini yazdım. Qarsam ishkiliyada birdek azalar bor. Birdek azalar o'rniga sonliq ma'nosi qo'yib hisoblab etdim. Kelesi biz buna misol 6 sanı aslilik 70 ni aşmaydigan barliq sanı qo'shni tipini deydi. 6 sanı aslilik sala 6, 12, 18 ve şuna o'xshash ketaverdi. Biroq 70 ni aşmash kerak. Demak, oxirgisi bizda qancha bilan to'xtaydi? 66 bilan to'xtaydi. Endi qaranglar, mushu barliq sanlarning qo'shnisi qandaymiz? Biz bu yerda nima tushungili bo'ldi? Birinchi yazarimiz 6 ga teng. Ayrimi qancha ga teng? Ayrimi qancha qo'shilib ketib bordi? 6. 6 ga teng. Ham bizda 66 qancha yazasi bo'ldi bizda? 66 bizde 11. eza bo'ldi. 6 11 köpesek 66. Demek biz ezalı sanı qancha? 11. Demek nima tepishim kerak bu yerda men? S11 tepishim kerak. Demek SN'nin formulasi bo'yicha formula yozalaylik. 2A1 qo'shilgan tanchida n-1 ko'paytirilgan D bo'lingan 2 ko'paytirilgan n. Demek S11 deyman. Tak 2A1 2 köpeytilgan A1 bizde 6, 2'de 6 qo'shilgan n-1 deydi. N bizde indeks qancha? 11. 11'dan 1 ni yetsam 10 deb yozay. Köpeytilgan D deganimiz ayirma 6 ga teng bo'lingan 2 köpeytilgan n. N deganimiz indeks turdi, azalar soni 11 teng. 2 ni 6 köpeytsam 12, 16 köpeytsam 70, 12 70 qo'shsam 80, 10 ni 6 ga bölsam kechirsa 60, 60 ga 12 ni qo'shsam 72. 72 ni bölümümüz 2 ga ko'paytimiz 11 ga. 72 ni 2 ga bölsek bizda 36, 36 ni 11 ko'paytsek 396. Kelesi misol bizda 3-ceza 8 ga teng, 4-ceza 5 ga teng. Azalar sani qancha azanın qo'shnisi biz bilmaymiz. Aytavr birinchi azanın qo'shnisi 28 dan ki shu chog'da shu qancha azaga azalar sani tepish kerak. Bunga berilgani paytni olay.
Берген пайданы biz birinchi a'zo bilan ayrim topgan bo'ldi. Ayrim tepish uchun sizlar bilsa, kelasi a'zodan oldingi a'zoni evitimiz. Yoki tang biz qancha bo'ldi? 5 dan alamiz 8 ni 5 dan alamiz 8 ni bizda chiqadi -3. -3. Endi biz ayrımız -3 chiqdi. Biz A3 arqılıq biz A1 tapaq. A3 dediğimiz bu A1 qoşulğanca 2D. A3'ün orada 8'ni qoyma. A1'ın biz belgüs A1 bo'lib qoladi qo'shilgan 2 ko'paytirilgan D biz qancha ketadi? -2 ketadi. -3. 8 teng A1 -6 bo'ldi. Yoki A1 -6 dediğimiz 8 o'rni almashtirib, o'shaning A1 qancha ketadi? 14 ketadi. Demek biz birinci azarımız bu. Ayrımımız bu biz dursun. Mana biz ayrıma, mana biz birinci azar. Endi biz SN'nin formumuzu yazımız. SN deyilmez. 2A1 qo'shilgan N-1 ko'paytirilgan D bölüngen 2 ko'paytirilgan N. SN o'rniga 28 qo'yma. Teng 2 ko'paytirilgan A1 o'rniga 14 ni qo'yamiz. Qo'shilgan N-1 o'sib chiqadi. Ayrımımız qancha ketadi bizda? -3 ketadi. -3 bölüngen 2 ko'paytirilgan a'zo soni N. Endi mushu tenglimini biz yeyishimiz kerak. Al ben 2'ni qutu uchun 2 ko'paytirdim. Meni qancha bo'ldi? 56 bo'ldi. So'ng tarafda 10 tarafdagi hamisi o'sib chiqadi. Bu yerda 28 bo'ldi. 28 elingan 3n qo'shilgan 3 bo'ldi. Yani mushuni hamisini ko'paytma, n ko'paytma. Endi tırnaqcha ixchamlab olsam, men 28 3 ni qo'sam 31 elingan 3n ko'paytma n ga teng 56 10 taraf yozib olay. Yani her biz n köpeytip açımız 31 n elingan 3 n minus 3 n kvadrat minus 56 hep son tarafı teng 0'ga. Yani moş yerden ben bunu redlep yazıp olsam benim bulaq buldu. Biz bunu redlep yazsak minus 3 n kvadrat qo'shib 31 n minus 56. Yani biz minus 1 ko'paytiraylik. Şu 3 n kvadrat minus 31n plus 56 teng 0 bo'ldi. Mesela biz diskriminant tapamiz. Diskriminantdan 31'nin kvadratı 961 elingan 4 ko'paytirilgan 3 ko'paytirilgan 56 bo'ldi. Teng 961 elingan 4 7 3 12 12 ni 56 ko'paytsak 672 bo'ldi. Endi biz 961'den 672'ni ivitimiz. İvetsek 289 buldu. Demek meşedin n1'da biz n1 deyimiz. Kvadrat tamamı. Bu bizde ilgan 17 bölgen 6. 31'den 17'ni ivetsek bizde 14 kaldı. 14 bilen 6 teng. Bu da 2,6'dan 2 kıskarda 2,3'ten 1. Yani n2 dediğimiz bu da 31 qo'shilgan 17 bölüngen 6 teng 48 ni 6'ya bölsek 8. Yani men 2 türlü cevap çıktı. Yani ismini bilinglar, ismini tutinglar. N dediğimiz bu natural san. Biz natural san faqat qaysi bedi? 8 durusmi? Bu natural sanga yatıdı. Yani 2,3'ten 1 dediğimiz bu natural sanga yatmaydı. Şu sayet bizde cevabımız faqat qancha bo'ldi? Cevabı 8 bo'ldi. Yoki a'zolar soni bize 8. Kelesi biz misal birinci a'zo 100 gitam, ayrımı -5 gitam. Ayrım selbi san bo'lsa bu arifin proyesi kimlik güç bo'ldirishmi? Az biz 100 sanımız azayıp 0'ga bordi. Andaki selbi san bo'ldi. Selbi san bo'lib a'zolarimiz boshlandi. Endi shundaydi, qo'shimni selbi san bo'ldigandek arifin proyesining dastlabki a'zolarining eng kichik soni aniqlanadi deydi. Biz bilamiz bu a'zolar sani o'sgan sari berga ma'nonim qildi azayib ketadi. Yani o 0'a yaqinlaydi, 0 bo'ldi va andaki salbiy son bo'lib ketadi. Qancha a'zoni qo'shganda salbiy son bo'ldigandek eng kichik a'zolar soni aniqlanadi. Albatta bu cheksizlikka intilgan sari salbiy son chiqaverdi bizda, biroq eng az eng kichik a'zolar soni tepish kerak bu hisobda. Eng az degani qancha a'zoni qo'shganda, yana salbiy son bo'ldi. Eng az. Demak biz bu yerda
n kichik 0 deb shart qo'ymizda. Demak, bu snning formulasi. Sn deymiz bu bizda 2a1 qo'shilgan n minus 1 ko'paytirilgan d bo'lgan 2 ko'paytirilgan n. Shu bizda ifodamiz bo'lsak, kichik 0 dan bo'lishi kerak. Yana bir qayta aytib, bu yerda hisobdan asosiy shartmi qo'shinda salbiy son bo'lgandek eng az a'zolar sonini aniqlagan. Minimum qancha a'zoni qo'shganda minimum bizda salbiy son chiqadi. Endi bizda a1 o'rniga 100 ni qo'yamiz. Orada 2 ko'paytirilgan 100 qo'shilgan n o'sib chiqadi, minus 1 o'sib chiqadi. Ayirma bizda qancha ketadi? Minus 5 ketadi. Bo'lingan 2 ko'paytirilgan n kichik 0 dan. Endi biz bu yerda 200 ko'paysak 200 qo'shilgan n minus 1 o'sib chiqadi bizda. Minus 1 ko'paytirilgan minus 5 o'sib chiqadi. Endi biz 2 ni qutulish uchun 2 ko'paytirib olsak bo'ladi, turibmi? 2 ko'paytirib olsak biz o'ng taraf buni so'ng taraf 2 ni qutulamiz. Ko'paytirgan n unutmayli, ammo o'ng tarafda 0 bo'lib qolaverdi. Endi biz bu yerda tranchini ixchamlab oldik. 200 minus 5n plus 5 ko'paytirilgan n kichik 0 dan bir-birlab n ga ko'paytib ochimiz, turibmi? Bizda bo'ldi mayda 205 minus 5 n bu 205 ga tushsa 205 minus 5 n ko'paytirilgan n kichik 0 dan. Endi ko'paytirib 205 n minus 5 n kvadrat kichik 0 dan. 5 ga qisqartiraylik. 41 n minus n kvadrat kichik 0 dan. Endi bu tengizga ishimiz. Demek 41 n minus n kvadrat teng 0 deymiz. N transfer chiqarsak biz 41 minus n teng 0 bo'ldi. N teng 0 ga 1 to'marimiz, ikkinchi to'marimiz qancha? 41 ga teng. Endi biz bu yerda demek bu a'zolarni endi biz tengizga eshitgandan keyin shuni hisob belgilaylik. 0 41 bizda parabolamiz to'g'on qaraydi. Kichik 0 deydi. Bizda salbiy son minus payini shtrixlab qo'yaylik. Demek bu yerda bizda ishimi bu tengsizlikning minus cheksizlik 0 gacha 41 dan plus cheksizlikgacha. Endi qaraymiz. Endi qaranglar, hurmatli do'stlar, bu mana narsa tushunish kerak. Bizning javobimiz shundan minus cheksizlikdan 0 gacha bo'ldi. 1 kido 41 dan plus cheksizlikgacha. Endi javob qanday yozamiz? Biz bilamiz n qanday sonlar natural sonlar. Minus cheksizlikdan 0 gacha hech qanday natural son yo'q. Demak, bu araliq bizda javob bo'lmaydi. Endi 41 da plus cheksizlikgacha albatta bu natural son bor. Endi en kam deysem şeride en küçük en kam en minimum qancha a'zo bo'lishi kerak. Bizda 41 bu tensizga yeshimi kirmaydi. Demak, qancha a'zo bo'ldi? 42. En kam degani 42 a'zo bo'lganda bizda qo'shindimiz qanday son bo'ldi? Salbiy son bo'ldi. Sho'da javobi kam degani qancha a'zo qo'shish kerak? 42 a'zo qo'shish kerak. Kelesi misol bizda bundaq bezda ta'minlab berildi. 2 qo'shilgan ko'p chekit qo'shilgan x teng 128 deydi. Biz bu yerda bayqab o'tasa, qarama 4 qo'shilib berib o'tirsizmi? Demak, bu arifmetik progressiyaning bir necha a'zosining nimasi? Qo'shindisi. Qanchadan ki 128 dan ki. Nimchalik bo'lmashin A1 bizda 2 dan ki, ayirma bizda 4 dan ki. Bizda SN biz qanchadan ki? 128 dan ki. Bu şeyden biz x tepişimiz gerek. X qanchachi bir a'zosi ki a n'inchi a'zosi bizda x. Bu shuni biz tepishimiz kerak. Onun uchun ketib biz sn formulasi yozaylik. Sn teng biz bu form paydalaylik. A1 qo'shilgan a n bo'lingan 2 ko'paytirilgan n degan form paydalaylik. Bu şeyden biz sn o'rniga 128 ni qo'yamiz. Teng A1 o'rniga 2 ni qo'yamiz. Qo'shilgan AN o'rniga x ni qo'yamiz. Bo'lingan 2 ko'paytirilgan n o'rniga qaraymiz.
Ana qarama bir n'ning buna formulası var. N teng a n minus a1 qo'shilgan d bo'lingan d. Yani bu formula qaydan chiqadi degan vaqtda bizda a n'ning formulasi bor ku. A n'ning formulasi a n teng a1 qo'shilgan n minus 1 ko'paytirilgan d. Mush formula turlantirib biz n topqil bo'ldi. Yani qarama n o'rniga kelganda biz mushni yozamiz. A n deydi. Bizda x ilg'an a1 2 qo'shilgan d deydi. Bizda ayrim qancha ekan? 4 ekan. Bo'lingan d. Ayrim qancha ekan bizda? 4 ekan. Endi mesela 128 teng 2 4 8 bu yerda 2 qo'shilgan x ni ko'paytiramiz. Bu yerda endi chiqdi ekan 2 qo'shilgan x bo'ldi. Endi meshadan 2 qo'shilgan x qo'yib ko'paytsak x qo'shilgan 2 nimiz bo'ldi kvadrati teng. Bu yerda 128 ni 8 ko'paytma meni bo'ldi 1024. Endi biz bu yerdan 2 taltani chiqib x qo'shilgan 2 teng 1024 bu qanaqasini kvadrati 32 ning kvadrati ham x qo'shilgan 2 teng minus 32 ning kvadrati. Ben x'imiz teng qanaqasini 32 albatta 30. Qanaqasini biz 2 qo'shib minus 32 albatta bu minus 34. Endi qaraymiz. Bizning ikki xil javob chiqdi. 30 ham minus 34. Endi qarang, biz ayrimi qancha ekan? 4 ekan. Ayrimi ijobiy son. Birinchi azarimiz 2 ekan. Demak, kelasi azarimiz bizda 2 dan cho'ng son bo'ldi. Ya'ni o'z kuchi bo'ldi. Endi qarama, azalar qanchachi bir azas bizda 30 bo'lishi mumkinmi? Yo'q. Bo'laydi. Minus 34 bo'lishi mumkinmi? Yo'q, bo'lmaydi. Chunki bizda ayrimi ijobiy son bo'lganda bu o'z kuchi arifmetik progressiv bo'ldi. Yoki bu yerda birinchi azas ijobiy son bo'lsa, demak barliq azalarning bo'ldi ijobiy son bo'ldi. Demak bu minus 34 javob bo'lmaydi. X teng 30 bu tanlimining yechimi bo'ldi. Ya'ni bizning tanlimimiz yechimi x teng 30. Kelsi biz bundaq misol arifmetik progressiv birinchi azasi minus 5 dan 23 azaning qo'shindisi yoki qo'shindisi qancha ekan? 1909 dan ekan. Ayrimi tipi oladi. Endi demak Sn ning formulasi yozma. 2a1 qo'shilgan n minus 1 ko'paytirilgan d bo'lingan 2 ko'paytirilgan n. Endi Sn o'rniga qancha qo'yma? 1909. X qancha? 23. Demek barliq n o'rniga 23 ni qo'yma yoki 23 ta azaba degan so'z. 2 ko'paygan a1 bizda minus 5. 23 dan 1 ni olsam 22. D da qo'yilib bo'lingan 2 ko'paygan qancha? 23. Barliq n biz bir xilma 23 23 23 23 bir olsak 22. Yani 1909 ko'chiraylik. Teng. Surgi hisoblaylik. Qancha bo'ldi? Minus 10 yoki 22 d minus 10 bo'lingan 2 ko'paytirilgan 23 deb biz qo'yaylik. Endi qaranglar. 1909 ni ko'chiraylik. Teng. Bir-birlab 2 bo'ltirlik. Surlik son albatta. Tranchemiz 11 d ilg'am 5 ko'paytirilgan 23. Yani her ikili taraf 23 ga qisqaraydi ekan. 23 ga qisqartsak bu 23 qisqaraydi. 1923 qisqartib olsak bizda bo'ldi 83. Shu teng 11 d minus 5 yoki 11 d minus 5 teng 83 deb yozsak 11 d teng 83 qo'shilgan 5. 11 d teng 88 ga d teng 8 ga. Shunda buna hisobimiz chiqdi. Kelasi bundaq bir misol. Turist 1-soatda 800 metrga, 2-soatda 775 metrga, 3-soatda 750 metrga va shunga o'xshash metrga nima qildi? Ko'tarildi deydi. Shunaq ko'tariladi. Demak, har bir soatda 25 metr ozroq metr ko'tarilibdi. Taqi demak chiqib ketdi demak so'z. Bundaq savol, qancha soatda 5700 metrga yetadi? Bu 5700 bu barliq azolar nimasi? Yoki barliq soatda chiqqan
egizliklerinin qo'shindisi. Demek Sn teng 5700 deymiz. Bizde A1 qanchaga teng? 800 ga teng. Yani ayrımı qanchaga teng? Ayrımı -25 ga teng. Chunki bizde azalar nima qiladi? Ma'nosi bo'yicha aziyotidir. Ma'nosi bo'yicha azaysa, ayrıma salbiy sonli so'z. Yani +25 deb olmaymiz. Yani 25 kim aziyotidir. Nima deyishimizga qancha soatda? Demek bu n azalar soni deyishimiz kerak. Yani qayda Sn ni formula yazamiz. Hech qanday qiyin emas. 2a1 qo'shilgan n-1 ko'paytirilgan d bölüngen 2 ko'paytirilgan n. Sn ni o'rniga 5700 ni qo'yamiz. Tamam. Kesir sayımız 2a1. 2800 köpetsek 1600 qo'shilgan n-1 o'sib chiqaldi. Ayrımı qancha ketamiz? -25 ketamiz. Bölüngen qancha? 2 ko'paytirilgan n. 2 ni qutilish uchun 2 ko'paytiraylik. Bizda bo'ldi 11400 bo'ldi. Tam. Bu yerda trancha yazar 1600 -25 n qo'shilgan 25 ko'paytirilgan n. Endi biz 11400 ni ko'chiraylik. Tam ixcham aytaylik. Mana qancha bo'ldi? 1625 ilg'an 25 n ko'paytirilgan n. Ko'paytib ochaylik. Yani so'ndirib yozaylik. 1625 n ilg'an 25 n kvadrat tam 11400. Böyle barliq azalarni 25 ga qisqartirib bo'ldi. 25 qisqartaylik. Bizda bundaq tamom kelib chiqdi. Barliq azalarni 25 qisqartirib bizda 65 n ilg'an n kvadrat tam 456. Endi o'rnatlab yozaylik. -n kvadrat qo'shilgan 65 n -456 tam 0 ga -1 ko'paytiramiz. N kvadrat -65 n plus 456. -1 köpetken çiğde -1 da biz koyalım. Tamam 0 oldu. N muş kvadrat tamam yersek. Şuçalı birge tamam yersek bize N1 tan 8, N2 tan 58 diye 2 tane cevap çıktı. Yani bizde karanlığa birinci saatte o 800 metre götürülürüz bu. O keres her bir saatte 25 metre azırak götürüldü. Demek qanaqtı bir vaqt kelgan vaqtda u 0 metr ko'tarildi. Yani andikin bizde 0'likka qanday sal başlandı, salbiy sal başlandı. Biz kundalik ömrimizde bu ko'tarilgandan bir ijobiy sonni paydalanamiz. Shu sababdan bizde a n'imiz qanday son bo'lishi kerak ki, oxirgi ko'tarilganimiz bizde ijobiy son bo'lishi kerak. Sen ko'tarildi deyapsizmi? Demek biz meshadan a n'ning formulasi bizde a1 qo'shilgan n-1 ko'paytirilgan d cho'ng 0'dan. A1 o'rniga 800 ni qo'yamiz. 800 ilg'an qo'shilgan n-1 ko'paytirilgancha -25 cho'ng 0'dan. Bu ishdan ishimiz. Bu yerda 800 -25 n plus 25 cho'ng 0'dan. -25 n qoldiramiz cho'ng -825 bo'ldi. N kichik bo'ldi. Salbiy son ikki tarafdan 820-25 bölsek bizde qancha qoldi? 33. Demek bizde 33 azadan kichikroq son bo'lishimiz kerak. Demek biz qaysi shartni qanoatlantiradi? Demek 8 soni mush shartni qanoatlantiradi. Ya'ni 32 azagacha bu yerda 32 soatgacha bu faqat ijobiy ko'tarilish bilan boshlanadi ekan. Yani 33 azaga kelganda 33 soatda 0 metrga ko'tarildi. 0 metrda ko'tarilgan ma'nosi durust bo'ldimi? Albatta xato bo'ldi. Shu zaten bizda javobi 8 bo'ldi. Shuni bilan hurmatli bolalar, bugungi bizning darsimiz oyoqlashdi. Barlarga diqqatingizga ko'pdan ko'p rahmat.